Gearless. Jasmin emchakni qaydan olding? Prokat qilib keldim. Onangni omini boqaman deb shu emchak qo'ydirib boqyapman-da endi pul ishlayapman. Onangni omi ham ko'p narsani требует qilyapti. Sassiq omi Eldorbek. Ey qizim, sizlarga nima bo'lyapti? Ochko'zim ketyapsizlar, a? Mana u followerlarimga qara qizim. Qara. Mana bu narsani yozishyapti, molga o'xshash. A, ne продвинутый odamlar to'planishib oldi, a? Masxara. Не. А? Ну, кота. Мен шайтан кыйым. Эй, кыйым. Ой. Юрий, баба, пойдемте. Идем. Чуали қызды ісімі нема? Ахмаджон Джамшудовна. Мінча?